Menga umuman boshqa telefon qilmang, tushundingizmi bugundan boshlab? Hamma erkaklar bir go'rsiladi o'zi. Voy. Tinchlikmi, singlim? Tinchlik emas, yigitim bilan urushdim. Ya, yigitingiz bilan urushgan bo'lsangiz, hamma erkaklar bir go'r deb tashlamang. Yaxshi erkaklar ham bor, ishonsa bo'ladigan. Mana misol uchun sizga ishonsa bo'ladimi? Ishonsa bo'ladi, lekin men uylanganman. Xo'p, uylangansiz. Nima mashina haydaysiz? Jiguli. Xo'p, Jiguli haydaysiz. O'zini yaxshi ko'rgan odam bir xilada Mers ham haydab turgisi keladi-yu, to'g'rimi? Keladi, ha, Mers zo'ru. O'shanga Yo'q, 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 sizni tushundim. Lekin menga ikkita Jiguli kerak emas. Bittasi yetadi. Minsam Jiguli, boqmadi guli, haydasam Damas, qizlarga yoqmas, qilsam erkalik.